Hammaga salom. Oldingi videoyimda Googledan qanday ro'yxatdan o'tish haqida aytib o'tgan edim. Bu videoda esa Googledan ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng siz Google kontentlaridan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bu Google tomonidan bizga taqdim etiladigan bir nechta xizmatlar ro'yxati va bugun biz sizlar bilan ushbu xizmatlar haqida batafsil birma-bir to'xtalib o'tmoqchiman. Xo'sh, birinchisi bu Google qidiruv tizimi. Mana bu yerda mikrofonga bosib, albatta sizga internet yoniq bo'lishi kerak. OK Google deb xohlagan narsangizni Googledan so'rashingiz mumkin. Shunaqa ma'qul ham bor, nimaki qilsang niyat Googledan izlash kerak. Sizga biror bir ma'lumot kerak. Misol uchun buni siz Googledan qidirasiz. Bunda Google sizga kerakli ma'lumot qaysi saytlarda joylashganini ko'rsatadi. Misol uchun siz MP3 kerak, yangi qo'shiq olmoqchisiz yoki kino yoki bo'lmasa yangi telefon haqida ma'lumot olmoqchisiz. Mana misol uchun qilib ko'rsataman. Uchun biz yangi chiqqan Samsung haqida ma'lumot olmoqchimiz va ushbu qidiruv tizimiga yozamiz. Samsung Galaxy S10. Galaxy S10 haqida saytlar ro'yxati. Birinchisi bu reklama, keyingilari esa agar saytlar ketadi. Samsungning rasmiy saytiga kiramiz. Misol uchun Samsung S10 haqida ma'lumot 4 xil turi bor ekan. Xullas shunaqa. Faqat telefon haqida emas, bu yerda hamma narsa haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Googledan ko'pincha ma'lumotlar o'zbek tilida ekan, rus tili, ingliz tilini agar siz bilsangiz, bu yerda cheksiz ma'lumotlar bor. Xohlagan narsangizni bu yerdan internet orqali topishingiz mumkin bo'ladi. Albatta bu juda katta qulaylik hamda imkoniyat deb hisoblayman. Keyingisi bu Play Market. Bu haqida aytib o'tmasam ham bo'lsa kerak, chunki hammamiz Play Marketdan foydalanamiz. Play Marketda juda ko'p dasturlar Android uchun joylashgan. Bu dasturlar orasida foydalilari juda ko'p. Mana bu kategoriya orqali o'zingizga kerakli bo'lgan xohlagan dasturingizni ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi dastur bu Google elektron pochta, ya'ni Gmail. Bunda sizga misol uchun birorta saytdan ro'yxatdan o'tayotganingizda sizlardan email so'rashi mumkin. Bunda sizda Google elektron pochtasidan foydalanishingiz mumkin. Agar siz o'zingizni emailingizni bilmasangiz, shunchaki Play Marketga kirib, mana bu qismiga bossangiz, mana ism, familiyangiz hamda elektron pochtangizni ko'rsatadi. Ushbu elektron pochtani kiritasiz, birorta xat kelsa agar, albatta mana bu yerdan, mana Gmaildan kirib, kelgan xatni o'qishingiz mumkin. Bundan tashqari siz boshqa elektron pochtalarga ham ushbu dastur orqali SMS yuborishingiz mumkin. Misol uchun men o'zimga SMS yozaman. Mana elektron pochtam hamda tekstovoy сообщениyaga salom deb yozaman. Salom. Mana SMS ketdi o'zimga. Xullas shunaqa. Oldinlari WhatsApp, Telegram bo'lmagan va elektron pochta orqali odamlar bir-biri bilan suhbatlashgan. Xullas, keyingisi bu YouTube. YouTube haqida aytib o'tmasam ham bo'ladi. Hammamiz bilamiz, bu yerda ham juda ko'p videolar joylashgan. YouTube'da odamlar o'zlarining shaxsiy tajribalarini video holatiga keltirib sizlarga taqdim etadi. Juda ajoyib. Mana ham misol uchun YouTube'dan ko'rib turibsiz. Juda qulay dastur. Keyingi dasturimiz bu Google Xarita, yer yuzi xaritasi. Biror joy bormoqchi bo'lsak, Google xaritadan foydalanishimiz mumkin. Navigatordagi gap. Mana kattaroq qilib ko'rsatsam agar, butun yer yuzi xaritasi onlayn tarzda. Misol uchun siz biror joyga bormoqchi bo'lsangiz, poyezd degan joyga adresni kiritasiz hamda ushbu joyni sizga ko'rsatadi. Misol uchun mana bu yerda tayyor adres bor. Mana bu adresni bizga ko'rsatdi va marshrut qilib ushbu adresga qanday borishni ko'rsak bo'ladi. Mana bu peshkom borish, bu transport orqali borish, bunisi oddiy avtomobilda borish. Bundan tashqari Google xaritadan siz boshqa davlatlarni ham ko'rishingiz mumkin. Misol uchun mana London deb yozamiz. London, Buyuk Britaniya. Va bizga mana London qayerdaligi hamda uning suratlarini ko'rsatdi. Juda ajoyib imkoniyat Google xaritada. Bunda
yuqori tomon shimol, pastki tomon janub, o'ng tomon sharq, chap tomon g'arb bo'ladi. Bu haqida aytmasam ham bo'lsa kerak, shuni bilamiz. Bundan tashqari yana Google Xaritada, misol uchun siz biror joyga bordingiz, ushbu joyni belgilab qo'yishingiz mumkin. Knopkani bosib o'tirasiz hamda сохранить место qilasiz. Хочу посетить yoki boshqalasini belgilaysiz siz hamda ushbu joy sizda saqlanib bo'lib qoladi. Hozirgina saqlanib qilgan joyim yashilcha. Va ushbu joy sizda saqlanib bo'lib qoladi. Misol so'roqchaga bossangiz agar sizni qayerdaligingni ko'rsatadi. Ushbu kompos hamda bu yerdan har xil tip xaritalarni belgilashingiz mumkin. Keyingisi bu Google Disk. Google bizga 15 GB hajmdagi joyni internetdan ajratib bergan har bir Google akkaunti uchun. Bu 15 GB xotira telefon xotirasida ham emas, fleshkada ham emas, bu aynan Googlening serverlarida joylashgan bo'ladi. Misol uchun sizda 100 MB klip bor, ushbu klip siz uchun juda zarur. Siz ushbu klipni Google Diskga yuklaysiz. Bunda albatta sizdan 100 MB trafik ketadi. Siz telefoningizni yo'qotgan taqdiringizda ham yoki bo'lmasa telefoningiz fleshkangiz yitirgan yoki format bo'lib ketgan taqdirda ham siz Google Diskga kirib, o'zingizning akkauntingiz orqali albatta ushbu videoni ko'chirib olishingiz mumkin. Internetdan bo'ladi albatta bu xuddi virtual fleshkaday gap. Keyingisi bu Google переводчик. Bunga sizda chet tilidan birorta so'zni tarjima qilishingiz mumkin. Bu ham albatta internet orqali kolonkaga bosib ushbu so'zni og'zaki aytsangiz ham bo'ladi. Birinchi bo'lib tilni tanlaysiz. Misol uchun rus tilidan o'zbek tiliga yoki ingliz tiliga tarjima qilmoqchisiz. Rus tilidan o'zbek tilini tanladim. Misol uchun privet deb yozsak, mana bizga tarjima qilib berdi. O'qitib ham ko'rsak bo'ladi buni. Hozir. Привет. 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 Xullas mana shunaqangi prikolniy xususiyati ham bor. Keyingi xizmat bu bizga Google Chrome. Bu hamma Androidlarda ichida bo'ladi. Bu internet brauzer. Bizga misol uchun Yandex brauzer yoki US brauzer, shu brauzerlar kerak emas. Biz ularni o'chirib, albatta Google Chrome dan foydalanishimiz mumkin. Bu ofitsialniy brauzer, juda ajoyib brauzer. Biror ma'lumotni ko'chirib olishingiz mumkin yoki bo'lmasa Odnoklassnikiga kirishingiz mumkin. ok.ru misol uchun. И все. Mana darrov Odnoklassnikni o'rnating deyapti. Men misol uchun Odnoklassnikni приложениесidan foydalanmayman, chunki juda katta приложение, har doim уведомление kelaveradi. Yana telefon ishlashni ham og'irlashtirgani uchun undan foydalanmayman. Shunchaki brauzer orqali ushbu saytga kiraman. Xuddi shunday Facebookga ham kirsa bo'ladi va shunaqa. Va oxirgi foydali dasturga keladigan bo'lsak, bu Google Pay. Bunda siz o'zingizni, sizda agar bankovskiy karta bo'lsa agar, bunga o'zingizni kartangizni kiritishingiz mumkin. Bunda telefoningizda NFC texnologiyasi bo'lishi kerak. Bunda siz to'lovlarni o'zing bankovskiy kartasiz do'konlarda amalga oshirishingiz mumkin. Shunchaki telefoningiz orqali telefoningizni terminalni oldiga keltirasiz va u plastigingizdan pulni yechib oladi. Bundan tashqari bonusli kartalarni ham Google Pay ga kiritsangiz bo'ladi. Menga misol uchun Video, Перекресток, Billa shu kartalarni ham kiritganman. Misol uchun do'kondan kirib ushbu do'konlardan biror narsa xarid qilsam, kartam uyda qolib ketgan bo'lsa agar, Google Pay orqali men o'zimning kartamni ko'rsatishim mumkin. Shuning bilan videomni yakunlayman. O'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, mana shu xizmatlarni hammasidan kundalik hayotda men foydalanaman. Menimcha video sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Agar video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa agar, do'stlaringizga ham ulashishni unutmang va kommentariyada yozib qoldiring ushbu xizmatlardan siz foydalansizmi yoki foydalanmaysizmi. Agar iloji bo'lsa agar, xullas shunaqa zamonaviy hayot sari intilamiz.